Bizi tomosha qilib turgan barchaga assalomu alaykum deb qolamiz. Siz oshnalar show ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz va biz ko'rsatuvimizning 2-sonini boshlaymiz. Va biz 2-chi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Abdullo, marhamat. Assalomu alaykum Abdullo, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Bizning ko'rsatuvimizda ikkita boshlovchi bor. Biri juda ham jiddiy, ikkinchisi juda ham hazilkash boshlovchi. Ikkala boshlovchini tanlash imkoniyati bor sizda. Qaysi bir boshlovchini tanlab o'yinimizni davom ettirasiz? Jiddiy bo'lamasin. Demak, jiddiy boshlovchini tanladingiz. Demak, jiddiy boshlovchi Doniyorbekni taklif qilamiz. Marhamat. Navbatdagi ishtirokchimiz Abdullo, jiddiy boshlovchi Doniyorbek Jalolovni tanladi. Tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Oshnalar show ko'rsatuv navbatdagi sonini sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Instagram orqali bizni kuzatayotganingizdan xursandmiz va bizda omadli ishtirokchi bo'ldingiz. Bundan juda mamnunmiz. Ko'rsatuvimizni shartlari bilan sizni tanishtirib o'taman. 4 shart mavjud. Birinchisi mantiqiy savol-javob, ikkinchisi sandiqdan omadli yutuqni aniqlang, uchinchisi mantiqiy savollarni davom ettiramiz, to'rtinchisi final super shartimiz. Sandiqchalarda birida katta miqdorda pul yoki eng minimal miqdorda pul bo'lishi mumkin. Siz bugungi ko'rsatuvimizdan albatta yutuq bilan ketasiz. Ko'rib turganimizdan xursandmiz, tayyormisiz? Albatta tayyor. Unda ko'rsatuvni boshlaymiz. Bizda birinchi shart. Demak, hurmatli muxlislar, birinchi shartni boshlaymiz. Undan avval ko'rsatuvimizni homiylar bilan sizni tanishtiraman. Andijon shahridagi ajoyib kafe, Uskabab kafesi asosiy homiyimiz hamda yana bir homiyimiz Al Media Professional Foto Video Studiyasi. Tayyor bo'lsangiz, birinchi savolni beraman. Xo'p, tayyorsiz? Demak, chet elga chiqqanmisiz? Ha. Chet elda bo'lgan. Demak, birinchi savolimiz. Nimaga chet elda operaga kirishadi? 30 sekund o'ylash uchun vaqt ketdi. Boshladik. Javob tayyor. Nimaga chet elda operaga kirishadi? Javob tayyor. Albatta tayyor. Hurmatli muxlislar, hurmatli bizni kuzatayotgan aziz muxlislar, birinchi javobi tayyor ekan birinchi savolga. Juda qiziq. Xo'sh, eshitamiz. Nimaga chet elda operaga kirishadi? Sababi ko'pchilik haligi ishdan yoki biror bir charchoqni yozish uchun kiradi deb o'ylayman. Qandaydir bir ko'pchilik rohat yoki haligi musiqadan dam olishi, asablarni tinchlashtirish uchun kiradi deb o'ylayman. Yaxshi variant, yaxshi variant. Afsuski, noto'g'ri. Javobingiz noto'g'ri. Demak, to'g'ri javobni aytib o'taman. Nimaga chet elda operaga kirishadi? Chunki chet elda boshqa brauzerlar, internet brauzerlar yaxshi ishlamaydi, Opera yaxshi ishlaydi. Javob shunaqa edi. Ikkinchi savolga o'tamiz, ikkinchi savolimiz. Xo'p. Savol. 2 soat taqib yuradigan kasb egalarini ayting. 30 sekund vaqt ketdi. Yaxshilab o'yling. 2 savol. Shunchaki oddiy. Ko'p chuqur o'ylamang. Yana ham oddiy o'ylamang. Shunchaki oddiy. Yaxshilab fantaziya qilib ko'ring. Hop, vaqtimiz ketyapti. Men esa savolni yana bir qaytaraman. 2 soat taqib yuradigan kasb egalarini ayting. Hop, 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 vaqtimiz ketyapti. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Demak, vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizda javob variantingiz va men savolni o'qiyman. 2 soat taqib yuradigan kasb egalari kimlar? Menimcha unday kasb bo'lmasa kerak. Sababi u hayotiy nimaga ham to'g'ri kelmasa kerak. 2 soat taqib yuradigan odam bo'lmasa kerak. Shunday kasblar ham yo'q deb o'ylayman. Sizni javob variantingiz bunday kasb yo'q. Albatta. Afsuski, noto'g'ri. Yana noto'g'ri topyapsiz. To'g'ri javob esa futbol hakamlari. Futbol hakamlari doimo futbol paytida 2 soat taqib yurishadi. Demak, biz siz bilan 3 savolga o'tamiz. Eslatib o'tamiz, bizni ko'rsatuvimizning doimiy muxlislari, ko'rsatuvimiz yangi tashkil topgan bo'lsa ham, kuzatayotgan muxlislar yaxshi biladi. Bizda so'nggi 3 savol 10 ming so'm puldan. Demak, siz pulli savollarga yetib keldingiz. Yaxshilab diqqat qiling. Bizda 3 savol. Oddiy savol, juda oddiy savol. Nimani 5 barmog'i bor, lekin tirnog'i yo'q? Yaxshilab o'ylang, 30 soniya vaqt ketdi.
hayvonot olamidami yo? Ya shunchaki bu savol. Endi bu qaysidir nimaligini ayta olmayman. Oddiy savol. Nimani 5 ta barmog'i bor, lekin tirnog'i yo'q. Yaxshilab o'ylang, yaxshilab o'ylang. 30 soniya vaqtimiz ketyapti. Shu o'rinda eslatib o'taman aziz muxlislar, bizni YouTube'da kuzatishda davom eting. Maxsus og'alar jamoasi kanali ostida kuzatishingiz mumkin. Bizga a'zo bo'lishni unutmang. Kommentariyada o'z fikrlaringizni bildiring. Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Marhamat, o'z javob variantingizni aytishingiz mumkin. Nimani? 5 ta barmoq. Menimcha, lekin tirnog'i yo'q. Bu menimcha Qozog'iston davlatini sevimli yeb tanovul qiladigan 5 barmoq degan ovqatni anaqa ovqat bo'lishi mumkin. Sababi savollar mantiqiy bo'lgan uchun mantiqiy yondashyapti. Ajoyib, juda qiziqarli variant bo'ldi, lekin noto'g'ri. Afsuski noto'g'ri. Shunchaki o'ylang, hurmatli do'stim, qarang. Nimani 5 ta barmog'i bor, lekin tirnog'i yo'q. Bu qo'lqop edi. Qo'lqopni 5 ta barmog'i bor, lekin tirnog'i yo'q. Siz bilan keyingi savolga o'tamiz. Bizda 4-chi savol. Diqqat qilinglar, hurmatli muxlislar, 4-chi savol. Diqqat qiling. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, hozirgi kunda dunyodagi eng baland cho'qqi bu Everest cho'qqisi ekan. Bundan xabaringiz bormidi? Bor. Xo'p. Everest cho'qqisi eng baland cho'qqi ekan. Ushbu Everest baland cho'qqi deb tan olinmasdan oldin qaysi eng baland cho'qqi edi? Savol tushungan bo'lsangiz, vaqt yetdi. Yana bir bor takrorlayman. Bemalol o'ylashingiz mumkin. Geografiyadan savol juda tabiat haqida. Everest cho'qqisi hozirgi kunda eng baland cho'qqi. Ushbu cho'qqi eng baland cho'qqi deb tan olinmasidan oldin qaysi cho'qqi eng baland cho'qqi edi? Savolga javob tayyor. Javob tayyor. Albatta. Qurbonli o'g'lingiz juda ham aqlli inson ekan. Marhamat, javob variantini eshitamiz. Menimcha, bu maktab chog'idan beri biz yoshligidan beri shu cho'qqini Everest oldin ham eshitganmiz. Endi hozir o'ylashim bo'yicha faqatgina shu cho'qqi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Undan oldin eshitmaganman. Xo'p, qani javob variantingiz qaysi? Shu Everestni o'zi bo'lsa kerak. Everest o'zi. Aha. Hurmatli muxlislar, tabriklaymiz. 4-chi savolga to'g'ri javob berdi. Chunki Everest cho'qqisi eng baland cho'qqi deb tan olmasdan oldin ham bo'lgan. Shuning uchun u eng balandni oldin ham bo'lgan. Tabriklaymiz, birinchi to'g'ri javob hamda 10 ming so'm pul yutug'iga ega bo'ldingiz va bizda 5-chi savol. Diqqat qilasiz. Endi antiqiy hisob-kitobga doir savollarimiz, umuman olganda hayotda uchraydigan eng oddiy savollar bizda. 5-chi savol. Matematikani bilasizmi? Bilamiz, ozmoz. Ozmoz. Juda ajoyib javob varianti bo'ldi, ozmoz. Demak, 5-chi savol. Qanday holatda 12 sonini 2 ga bo'lsak 7 chiqadi? Demak, 30 soniya vaqt ketdi. Bemalol o'ylashingiz mumkin, shoshilmasdan. Qanday holatda 12 sonini 2 ga bo'lsak 7 chiqadi? Menimcha o'ylab olishingiz mumkin, 30 soniya bemalol kallangizni ishlatib. Aytayapman-ku, bizda oddiy hayotda uchraydigan savollar. Bemalol o'ylashingiz mumkin. Qanday holatda 12 sonini 2 ga bo'lsak 7 chiqadi? Xo'p. Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz o'z javob variantingizni berishingiz mumkin. Bu 12 sonini agar xayoliy endi mantiqiy savol bo'lgani uchun o'zingiz o'yingiz yoki fikringiz bo'yicha bo'lib olishingiz mumkin. Xayoliy. Afsuski bu javobni to'g'ri deb qabul qila olmaymiz. Xayolda ko'p narsalar bo'ladi. Lekin noto'g'ri javob, to'g'ri javob esa savolni yana rubo qilaman. Qanday holatda e'tibor bering, qanday holatda 12 sonini teng 2 ga bo'lsa 7 chiqadi? To'g'ri javob esa noto'g'ri holatda. Shunchaki noto'g'ri holatda 2 ga bo'lsa 7 chiqadi. Demak, siz bilan birinchi shartimiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz birinchi shartimizda bor yo'g'i 10 ming so'mlik savolimizdan bittasiga to'g'ri javob berdingiz va biz ikkinchi shartga o'tamiz. Demak,
ikkinchi shartimizni boshlaymiz. Hurmatli muxlislar, bizni YouTube'da ijtimoiy tarmoqlarda kuzatayotgan muxlislar, ko'rsatuv haqida o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Eslatib o'tamiz, homiyimiz Uzkebab kafesi hamda Al Media professional foto video studiyasi. Bugungi ishtirokchimiz Abdullo. Abdullo, siz bilan ikkinchi shartga o'tamiz. Ikkinchi shartimizda ikkita sandiq keladi. Bizning yordamchilarimiz hozir ikkita sandiq olib keladi. Bu sandiqlarning birida ushbu Uzkebab kafesidan 100 ming so'mlik sertifikat, yana birida esa shartlar, ya'ni shart bor. Shart ichida shartlar. Tayyormisiz? Albatta. Demak, sandiqlarni studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Xo'sh. Mana sandiqlar keldi. Siz o'zingizga yoqqanini tanlashingiz mumkin va biz ushbu sandiqni ichida nima borligini hurmatli muxlislarga ko'rsatamiz. Xohlaganingizni tanlang. Xohlaganingizni faqat uyga olib ketmaysiz. Zangor bu. Ha, ushbu zangorsa yaxshi. Demak, ushbuni tanladi Abdullo ishtirokchimiz. Xo'p. Xo'p. Nima chiqdi? Shar. Mana men endi ko'raman. Ajoyib sharlar to'plami. Ushbu sharlarda shartlar bor. O'zingizga yoqtirgan rangingizni tanlashingiz mumkin. Qora. Qora. Muskoy rang, o'g'il bolalar rangi. Marhamat. Endi yaxshilab ishirib, yorib, ichida shartni bajaramiz. Sharam qanunagina o'tir. Yo'q, juda yaxshi. Bemalol ishlashingiz mumkin. Hoppa. Ehtiyot bo'lamiz, hurmatli muxlislar. Agar holati ishirib olib, qo'lingiz bilan urib yorsangiz ham bo'ladi, ehtiyot bo'lsangiz bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Uring, men yo'q, qo'qaman. Rahmat, rahmat. Ajoyib. Ana endi yordamchilardan iltimos qilamiz. Xo'sh. Ichida bor ekan-a topshiriq. Hurmatli muxlislar, mana topshirig'imiz bor. Demak, ajoyib topshiriq. Diqqat qilasizlar, o'qiyman. Baklashka so'ziga she'r yozib bering. Baklashka so'zi yordamida she'r yozish kerak. Sizga baklashka beraylikmi yo yozaverasizmi? Yo'q. Qani? O'zingiz bilgan birorta she'rga baklashka deysizmi? Marhamat. Baklashka so'zidan foydalanib she'r aytib berasiz. Qani? Tayyormisiz? Albatta. Tayyor bo'lsangiz, qofiya kelyaptim. Kelyapti, oz-boz bo'lsa ham. Bora? Bora. Demak, baklashka so'zidan foydalanib she'r eshitamiz. Xo'p, bu yangi yil haqida bo'la qolsa, hozir yangi yil bo'lmasa-da, biroz yangi yil haqida. Soat 8 bo'lmoqda, baklashkalar kelmoqda. Keling, keling baklashka atrofida aylanib, barcha baklashkalar qo'shib aytamiz sizga. Juda ajoyib she'r bo'ldi. Juda ham nima desa bo'ladi. Shartlar juda ham qiziqarli bo'lmoqda. Yoqyaptimi? Juda ham yoqmoqda. Keyingi shartlarimiz yana qiziqarli bo'ladi. Nima demoqchiman? Baklashga she'ringiz juda yoqdi. Yangi yilda Qorbobo kelsa aytib beraman. Albatta. Demak, ikkinchi shartimiz yakuniga yetdi. Hurmatli muxlislar, biz esa uchinchi shartga o'tamiz. Marhamat, bizda uchinchi shart. Demak, uchinchi shartimizni boshlaymiz, hurmatli muxlislar. Abdullo, tayyormisiz? Albatta. Uchinchi shartimizda biz mantiqiy savollarimizni davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz Andijon shahrida ajoyib joylashgan Uzkebab kafesida olinyapti. Homiyimiz va yana bir homiyimiz Al Media professional foto video studiyasi. Demak, savollarni berishni boshlayman. Savollarimiz biroz qiyro bo'lishi mumkin. Marhamat, ichimlikdan ichib olishingiz mumkin. Oling. Rahmat katta. Xo'p. Demak, uchinchi shart, birinchi savol. Qiziqarli savol. Tasavvur qiling, siz bitta qorong'i xonadasiz. Atrofingizda 3 ta eshik bor. Birinchisini ochib, tashqariga chiqmoqchi bo'lsangiz, tashqarida qonxo'r jinoyatchilar kutyapti. Ikkinchi eshikni ochib, tashqariga chiqmoqchi bo'lsangiz, odamxo'r maxluqlar kutyapti. Agar uchinchi eshikni ochib chiqaman desangiz, 3 yildan beri ko'shemanga ot sher yotdi. Endi siz qaysi eshikdan chiqasiz? Vaqt ketdi. Yana bir bor qaytaraman.
siz bir xonadasiz, atrofingizda 3 ta kishi, tashqariga chiqsangiz, birdan chiqsangiz qonxo'r jinoyatchilar sizni o'ldiraman deb turibdi. Yana birdan chiqsangiz odamxo'r maxluqlar sizni yeyman deb turibdi. Uchinchi eshik ortida esa 3 yildan beri go'sht yemayman, tasavvur qiling, 3 yildan go'sht yemayman, och sher yotibdi. Qaysi birdan chiqasiz? Xo'p, yaxshilab o'ylang, 30 soniya vaqt sizga. Vaqtimiz ketyapti. Javob tayyor. Nahotki. Javob tayyor, hurmatli muxlislar, eshitamiz sizni variantingiz. Menimcha odam maxluq, odamxo'r maxluqlarga, ya'ni odam yeydigan ikkinchi eshik. Ikkinchi eshik. Odamxo'r maxluq. Nimaga aynan shundan? Chunki sher baribir hayvon, yeb qo'yish mumkin. Ularga tushuntirsa bo'ladi. Odamdan bir amallab qochsa bo'ladi. Qochsa bo'ladi. Aldab yurib qochsa bo'ladi. Sharoit qilib. Yaxshi. Uylanganmisiz? Yo'q. Uylanmagansiz? Hala, demak, ehtiyot bo'ling, xotindan qoch bo'lmaydi. Demak, xo'p. Bizda esa to'g'ri javobni aytaman. Sizning javobingiz afsuski noto'g'ri. Savolni o'qiyman va to'g'ri javobni aytaman. Bitta xonadasiz, atrofingizda 3 ta eshik. Birida qonxo'r jinoyatchilar kutib turishibdi, sizni o'ldiraman. Ikkinchisida odamxo'r maxluqlar sizni yeyman deb turib, uchinchisida esa 3 yildan beri umuman go'sht yemagan sher yotibdi. Siz qaysi eshikdan chiqasiz degan javob savolimizga siz noto'g'ri javob berdingiz. To'g'ri javob esa 3 yildan beri go'sht yemagan sher eshigidan. Chunki 3 yildan beri go'sht yemagan och o'l bo'lgan. Shundan chiqsangiz bemalol ketishingiz mumkin. Afsuski siz to'g'ri javob bera olmadingiz va biz ikkinchi savolga o'tamiz. Hurmatli muxlislar, diqqat qiling, bizda ikkinchi savol. Tasavvur qiling. Daraxt shoxida qarg'a turibdi. Qarg'a qush. Shuni cho'chitib yubormasdan daraxt shoxini qanday aralasa bo'ladi? 30 soniya vaqt ketdi va men qaytaraman. Daraxt shoxida qarg'a turibdi. Qarg'ani cho'chitib yubormasdan daraxt shoxini qanday aralasa bo'ladi? Siz 30 soniyadan keyin javob variantingizni aytasiz. Daraxtdan uchib ketmasligi kerakmi? Endi bu sizning fantaziyangizga bog'liq. Biz u javoblar ayta olmaymiz. Savolga javob tayyor. Tayyor. Albatta. Ajoyib. Bu galgi ishtirokchimiz umuman vaqtdan foydalanmayapti. Tezda javob berib qo'yapti. Demak, eshitamiz sizning javob variantingiz. Mantiqli savol bo'lgani uchun ko'p o'ylab o'ylashga hojat yo'q. Menimcha bu qiyin bo'lsa kerak. Yoki qarg'ani haydab turib daraxtni shoxini aralash kerak, yoki ma'qul kelsa aralamagan yaxshi. Yo'q, bizga bitta variantingizni aytishingiz kerak. Savolni yana bir bor eslatib o'taman, chunki biz aralashimiz kerakda. Daraxt shoxida qarg'a bor. Qarg'ani cho'chitib yubormasdan daraxt shoxini qanday aralasa bo'ladi? Buni imkoni yo'q deb o'ylayman. Imkoni yo'q. Sababi hozir ikkita variantingiz bor edi, ikkalasini ham yo'q qilibdi. Mantiqli savol dedik. Biz sizga endi yordam tariqasi yana bir o'ylab ko'rishga beramiz. Misol uchun yaxshilab tasavvur qiling, daraxtda qarg'a. Uni cho'chitib yubormasdan qanday aralasa bo'ladi shoxini? Imkoni yo'q bo'lsa kerak. Sababi qadam iziga ham cho'chib ketish mumkin. Cho'chib ketish mumkin. Demak, hurmatli muxlislar, Abdullo bizni ikkinchi savolimizga ham noto'g'ri javob berdi. Shunchaki oddiy. Qarg'ani uchib ketishini kutamiz va so'ngra aralayveramiz. Afsuski noto'g'ri. Va biz davom ettiramiz. Uchinchi savolimiz. Diqqat qiling. Yaxshilab o'ylab javob bering. 5 ta yigit bitta etikda qolish uchun nima qilish kerak? 5 ta yigit bitta etikda qolish uchun nima qilish kerak? Hammasi bitta etikka uni kiyish kerakmi yoki? Endi oddiy savol. Kiyish kerak, yetish kerak. Men sizga nimadir ayta olmayman. Mantiqiy, oddiy hayotimizda uchraydigan savol. Mantiqiy savol. 30 soniya vaqt ketyapti va men yana bir bor o'qiyman. 5 ta yigit bitta etikda qolish uchun nima qilish kerak? Shunchaki undan oldingi savolga va o'ylaganimizda noto'g'ri javob berganimizdek kutish kerak deb o'ylayman. Bir-birini ketishini yoki bir-biridan
işte uzoq bo'lish uchun kutish kerak. Afsuski, afsuski ming bor xato javob berdingiz. Abdullo, men sizga tushuntirib o'taman. 5 ta yigit bitta etikda qolish uchun nima qilish kerak? Shunchaki har biri bittadan etigini yechib qo'ysa bo'ldi. Har biri bitta etikda qoladi. Afsuski, noto'g'ri javob berdingiz va biz xo'p keyin siz bilan keyingi savolga o'tamiz. Tayyor bo'lsangiz, bizda 4-chi savol. Bir oilada 5 ta qiz bor. 5 ta qiz bor. Bittasi kitob o'qiyapti. Ikkinchisi shaxmat o'ynayapti. Uchinchisi ovqat yeyapti. To'rtinchisi uylarni yig'ishtiryapti. Diqqat savol. 5-inchisi nima qilyapti? Oddiy. Demak, 30 soniya vaqtimiz ketdi. Yaxshilab o'ling, hurmatli muxlislar. Homiylarimizni eslatib o'taman. Uskebob kafesi hamda Almedia professional video studiya. Bizni YouTube'da kuzating. Og'alar jamoasi kanali ostida qidirishingiz mumkin. U yerda bizning qiziqarli videolar chiqadi. Kommentariya yozib o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Demak, Abdullo, savolni qaytarib oling. Xo'p. Bitta oilada 5 ta qiz bor. Aha. Bittasi kitob o'qiyapti. Ikkinchisi shaxmat o'ynayapti. Uchinchisi ovqat yeyapti. To'rtinchisi uylarni tozalayapti. Havo, 5-inchisi nima qilyapti? 5-inchisi menimcha dam olyapti. Dam olyapti, albatta. Sizni qat'iy variantingiz shu. Albatta. Savolni o'qiyman, hurmatli muxlislar. Bitta oilada 5 ta qiz bor. Birinchisi kitob o'qiyapti, ikkinchisi shaxmat o'ynayapti, uchinchisi ovqat yeyapti, to'rtinchisi uy tozalayapti. 5-inchisi nima qilyapti? Bizda to'g'ri javob 5-inchisi ikkinchisi bilan birgalikda shaxmat o'ynayapti. Shaxmatni bir kishi o'ynab bo'lmaydi. Ikkinchisi sherik bo'lib o'ynayapti. Afsuski, to'rtinchi savolga ham javob bera olmadingiz. Bizda esa so'nggi eslatib o'taman, bu savollarimiz har biri 10 ming so'mdan. To'g'ri javob bersangiz olishingiz mumkin. 5-inchi savolga o'tamiz. Qanday suvda cho'milib bo'lmaydi? Qat savol. Qanday suvda cho'milib bo'lmaydi? Savolga javob tayyor. Afsuski, yaxshilab o'yling. 30 soniya. So'nggi savolimiz bu. 10 ming so'mlik savol. Pul yutug'iga ega bo'lishingiz mumkin. Balki ichimliklardan ichib yaxshilab o'ylashingiz mumkin. 30 soniya vaqt ketyapti. Qaytaraman. Qanday suvda cho'milib bo'lmaydi? Marhamat, o'ylab ko'rishingiz mumkin. 30 soniya tugadi. Sizning esa javob variantingiz. Qanday suvda cho'milib bo'lmaydi? Xo'sh. Menimcha bu loyqa suvda cho'milib bo'lmaydi. Afsuski, noto'g'ri. Bilasizmi, boshqa davlatlarda loyqa suvda cho'milish bo'yicha chempionatlar o'tkazilgan. Bizning to'g'ri javobimiz esa xaritadagi suvda cho'milib bo'lmaydi. Afsuski, noto'g'ri javob berdingiz. Hurmatli muxlislar, biz esa 3-chi shartni yakunlab, 4-chi shartga o'tamiz. Demak, hurmatli muxlislar, bizni kuzatayotgan aziz muxlislar, biz va nihoyat 4-chi final bosqichiga keldik. 4-chi shartimiz. Abdullo, 4-chi shartimizni boshlaymiz. 4-chi shartimiz yana bir bor sandiqchalar keladi. Sandiqchaning birida 1000 so'm pul bor. Yana birida esa homiyimiz Uskebobdan 2 kishilik tushlik bo'ladimi, zaftirik bo'ladimi, ujin bo'ladimi? 50% skidka bor. Xo'p, tayyormisiz? Albatta. Marhamat, sandiqlar olib kelinglar. Xo'p, sandiqlar keldi. Qaysi birini tanlash omadga bog'liq. Siz bilasiz, bugun omadli insonsiz. Chunki shuncha odam ichida bizni oshnalar show ko'rsatuvimizga omadli bo'lib tanlandingiz. Oson bo'ladi. Shuning o'zi katta. Albatta. Shuning o'zi katta omad. Ishtirokni o'zi omad, ishtirokni o'zi yutuq. Xo'sh. Tanlang, qaysi biri? Bittasida 1000 so'm pul, yana birida 50% skidka. 2 kishilik ujin, zavtrak, obed. Qaysi birida 50% skidka? Buni men bilmayman, risollarimiz joylashgan. Qizili bo'la qolsa. Qizili. Albatta. Xo'p, xo'p. Demak, diqqat qilasizlar, qizili mana
barcha muxlislarni oldida ochamiz. Demak, eslatib o'tamiz, 50% skidkamiz homiyimiz Uzkebab tomonidan sovg'a sifatida qo'yilgan. Abdulla qizil sandiqchani tanladi va qizil sandiqchani ichida Minson pul hurmatli muxlislar, marhamat olishingiz mumkin. Bugun siz Minson pul yutug'i bilan o'yinimizni tark etyapsiz. Xo'sh, Abdulla, o'yinimiz haqida fikrlaringiz, marhamat. O'yin juda ham qiziqarli, ayniqsa mantiqiy savollar, juda ham kutilmagan javoblar va juda ham ajoyib, juda ham zo'r shou. Albatta, tashrif buyurgan uchun sizga ham rahmat. Hurmatli muxlislar, bizni kuzatayotgan aziz muxlislarga eslatib o'tamiz, homiyimiz Uzkebab kafesi hamda Almedia professional foto video studiyasi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda bizga homiylik qilishni istagan barcha yurtdoshlarimizni, barcha muassasalarni ushbu ekranlaringizdagi manziliga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Biz esa siz bilan keyingi ko'rsatuvlarda, keyingi proyektlarda ko'rishamiz. Sizga esa tashrifingiz uchun rahmat katta. Rahmat, sizlarga ham sog' bo'ling.